Бегал яп. Mana yana chiqyapti. Ko'rasanmi? Mana. Mana yana chiqyapti. Yana. Ketib qolmagan-a u. Qarab turgin, hozir zo'r narsa bo'ladi. Ko'rdingmi ular? Kun ne yapalım? Karattıra yine ne zavallar aldı. Ana. Kader ke oldu ana. Og'abek, qaragin menga, menga qarab tur. Qara menga. Sichqon qildi ana Og'abek. Endi hozir sigir qiladi hozir. Ana sigirda nima qilyapti? Qaragin ana. Ha? Ferdinand.
Huh? You enjoy to the pond? Oh. Yeah, kara. Ah, gentle trust. Az, az, az. Oldu mu? Geç, yapıyorlar.